Agar sizni salomatligingizdan ko'ra ko'proq mashinangiz yoki sevimli gadjetingiz tashvishlantirsa, demak, siz yolg'iz emassiz. Aksariyat erkaklarning salomatlik masalasiga panja ortidan qarashi uzoq muddatli, kelajakda qayg'uli oqibatlarga olib kelishi mumkin. Turli ko'ngilsizliklarning oldini olish uchun kompyuterdan uzoqlashing va shifokor qabuliga boring. Ushbu dasturimizda erkaklar salomatligiga 7 xatarni sanab o'tamiz. 1. Xatar. Yurak. Yomon ishlayotgan motor o'zi haqida turli tovushlar yordamida eslatishi mumkin. Agar ularni e'tiborsiz qoldirsangiz, oqibatlari ko'ngilsiz emas, o'limga olib keluvchi bo'lishi aniq. Ma'lumotlarga ko'ra, yoshi katta erkaklarning 3dan 1 qismi yurak qon tomir kasalliklarining u yoki bu turidan aziyat chekishi aniqlangan. Rejali ko'riklar muammoni aniqlash va uni o'z vaqtida davolashga yordam beradi. 2. O'pkaning surunkali obstruktiv kasalligi va boshqa respirator kasalliklar. O'pkaning surunkali obstruktiv kasalligi odatda kashandaning yengil yo'lidan boshlanadi. Vaqt o'tishi bilan u o'pka saratoni va emfizemasiga olib kelishi mumkin. Butun dunyo bo'ylab har yili erkaklarda borgan sari ko'proq saraton kasalligi aniqlanmoqda. Albatta, bunda atmosferaning ifloslanishi, ishlab chiqarish omillari ham o'z rolini o'ynaydi. Biroq, kashandalik oldingidek saraton xastaligining bosh sababchisi bo'lib qolmoqda. 3. Alkogol. Alkogoldan o'lish va ichkilikka mukkasidan ketish sababli kasalxonalarga tushish holatlari ayollarga qaraganda erkaklarda juda ko'p. Buning ustiga erkaklar 2 barobar ko'p ichadi va mast paytda agressiyaga moyil bo'ladi. Spirtli ichimliklarni suiiste'mol qilish og'iz bo'shlig'i, tomoq, qizilo'ngach, jigar va yo'g'on ichak saratoni rivojlanishi xavfini oshiradi. Shuningdek, alkogol gormonlar ishlab chiqarishiga ta'sir ko'rsatadi, bu esa bepushtlikka olib kelishi mumkin. 4. Tasodifiy jarohatlar va avariyalar. Erkak qanchalik sog'lom bo'lmasin, u baribir suvga g'arq bo'lish, bosh miya suyagi jarohatini olish yoki mashina urishi xavfidan himoyalanmagan. Kasalliklar profilaktikasi va ularni nazorat qilish markazlarining ma'lumotlariga ko'ra, 2006-yilda erkaklar orasidagi o'lim holatlari aynan fojiali tasodiflar bosh sababchisi bo'lgan. Masalan, ishlab chiqarishdagi jarohatlardan asosan erkaklar jabrlangan. Bu jabrlanganlarning umumiy sonining 92%ni tashkil etadi. 5. Jigar kasalliklari. Erkak jigarining o'lchamini futbol topi bilan taqqoslash mumkin. Ushbu organning vazifasiga oziqlantiruvchi moddalarni so'rish va organizmni toksinlardan xalos etish kiradi. Eng mashhur jigar kasalliklari orasida sirroz, gepatit, autoimmun va genetik kasalliklarni hamda saratonni qayd etish mumkin. Alkogol va kashandalik esa jigar muammolarini yanada chuqurlashtiradi. Xolos. 6. Diabet. Amerika Diabetlar Uyushmasi vakillarining fikricha, zamonaviy erkak bu qonidagi qand moddasi miqdorini biladigan odamdir. Diabetga chalingan erkaklar testosteron darajasining tushib ketishi holatiga tez-tez duch keladi. Davolanmayotgan diabet buyrak, yurak, asab tizimi, ko'z kasalliklariga hamda so'qirlikka olib keladi. 7. Teri saratoni. Yoshi 50dan oshgan erkaklar ayollarga qaraganda 2 barobar ko'proq teri saratonini rivojlanishi xavfiga moyil bo'ladi. Nega deysizmi? Quyosh ta'siri va shifokor huzuriga borishning kamligi tufayli. Onkologlar soyalarga qochish, ko'chaga chiqishdan oldin qora ko'zoynak taqish va quyosh nurlaridan himoya qiluvchi kremlardan foydalanishni tavsiya etadi. Hurmatli erkaklar, o'zingizga e'tibor bering, chunki sizning hayotingiz bilan oila a'zolaringizning hayoti chambarchas bog'liqdir. Ham ma'nan, ham moddiy tarafdan.